assalomu alaykum men safarbekjon urganji bu facebook radio o'yinidir keyinchalik internetning boshqa tarmoqlariga olib qo'yiladi bugungi jonli radio o'yinimizning sarlavhasi klan separatizmi deb nomlanadi chunki bugun e, internet matbuotiga e, tushgan nimasiga ko'ra endi buni ko'paytirishadi erta indi qoraqalpog'istonda mustaqillik uchun miting bo'libdi degan yani, videoni endi hamma joyga tarqatishadi bu e, bironta video bu darajada de tez tarqamaydi ammo bu video tarqaydi e, bunaqa videodan a yani karimo paytd bir marta tarqatishgan edi moskvada o'tirgan bitta bola televideniyada de ishlaganman de dedi unaqa bunaqa dedi bir million ikki yuz ming odamga e, buni yetkazishgan xuddi shunday bu nima video ham endi tarqatiladi bugunmi ertam erta bu nimaga voqeaga e, munosabat bildirishimiz kerak edi lekin shu paytgacha bir necha marta men o'zbekistonda separatizm bo'lishi mumkinmi mü? qoraqalpoqstondagi e, voqeliklar e, tashqaridagi voqeliklar e, bu separatizmga asos bo'la oladimi qoraqalpoqlar o'zini boshqa bir millat boshqa bir irq boshqa bir din boshqa bir mazhab boshqa bir narsada o'zini namoyon qiladimi yo'qmi bu savollarga javob berganman buni tashkil qilayotgan odamlar esa fosh qilganman yana bir marta fosh qilay bu odamlarni men ikki ming o'n beshinchi yildan beri bilaman ikki ming o'n beshinchi yil aniq undan oldin ikki ming o'n to'rt ikki ming o'n uchlarda kuzatib yurganman bu ikki ming o'n uchinchi yilda qirg'izistonga qochib kelgan bu aka ukalar amakilar bular bular qoraqalpog'istonni sobiq tuman hokimlari u yerda ministrlar saveti bor ya'ni vazirlar mahkamasi bor o'sha yerda ishlagan lavozimlarda ishlagan boy davlat şey yashayotgan odamlar bular qoraqalpog'istonda hokimiyat bo'lishilayotgan paytda qoraqalpog'istonning e, yuqori lavozimlariga da'vogar bo'lishgan ammo karimov bularni tanlamagan bular esa e, shunaqa yo'l tutib e, hatto bular o'zbekiston oliy e, ya'ni hozirgi majlisning deputatlari ham bo'lishgan bular qoraqalpog'istonda e, saylangan bittasi senat ham bo'lgan senator ham bo'lgan bu sobiq rahbar bo'lgan odamlar karim davrining sobiq rahbar xodimlari ya'ni har xil sohalarda ishlagan ichki ishlarda ham ishlagan qishloq xo'jaligida ham ishlagan bular aka ukalar amakilar ismini aytmayman bularni reklama bo'lgandak bo'lib bu qoladi bular bilan men o'sha ikki ming o'n beshinchi yilda bular qirg'izistonga qochib borgan o'zbekistonda go'yoki qamaladi degan edi ikki ming o'n oltinchi yilda bir yildan keyin kanada hukumati bilan olib borilgan e, yozishmalar kanada e, immigratsiya xizmatining e, bizga e, bergan nimasiga ko'ra qirg'izistonda qochqin bo'lib yashayotgan barcha o'zbekistonliklarni kanadaga joylashtirish programmasini biz e, amalga oshira boshladik va u yerdan juda ko'pchilik o'zbekistonliklarni e, oilasi bo'lganlari asosan oilasida yosh bolalar bo'lgan nima bo'lganlarni kanadaga ketish uchun ruxsatnoma oldik natijada biz o'zbekistonliklar asosan ketdi bu aka ukalar ketmadi men hayron bo'ldim sizlarga bor ro'yxatda borsizlar nimaga ketmadinglar kanadaga desam yo biz ketmoqchi emasmiz deyishdi u yerdagi bitta ikkita o'zbeklar bor edi o'shalar bilan bizni haqimizda ma'lumot berib turasanmi buyerga deb endi e, ular e, bilan ham urush qildi bular aka ukalar keyin chunki ma'lumot haqiqatdan bularni kuzatdik chunki bu ketmagandan keyin ro'yxatda bo'lib turib ham kanadaga qochqin bo'lmagandan keyin maqsad boshqa ekanligi ma'lum edi uning uchun bularni kuzatdik kuzatish natijasida ular rossiyaning qirg'izistondagi e, elchixonasi bilan juda qalin e munosabat o'rnatishgan doimiy ravishda işte bordi keldisi qilayotgan va o'shalarning bergan rossiya elchixonasidagi e, fspning xodimi e, tarafdan bularga va'da berilgan va bu va'da berilganga ko'ra bular rossiyaga joylashib moliyalashtirilib tashkilotlar boshqalar qurilib ikki ming o'n oltinchi yilda aytyapman ikki ming o'n oltinchi yilda bular allaqachon o'sha rossiyaga joylashtirilib o'sha yerda faoliyat ko'rsatish uchun to'laqonli nima agentura xizmatiga o'tib ketishdi natijada bularni bunaqa aniqlaganimizdan keyin bularni oxir oh, oqibat o'sha separatizmga olib kelishi mumkinligini bizga qarshi bir nima yaratilishi rossiya tarafdan u paytda gruziya bor edi abxaziya asetiya masalasi bor edi moldovyada bor edi pedistroya ular bor edi keyinchalik mana ko'rdik ukrainada ham shunaqa separatistik harakatlari tashkilotchilari moskvada tayyorlanib yetishtirilib jo'natilib keyin bu ishlar amalga oshirilganligini biz xabardormiz o'zbekistonni ham xuddi shunaqa qoraqalpog'istonda o'yin kutadimi degan ma'noda biz kuzatishga davom etdik bular bilan to'g'ri yo'lga kelish uchun va aka ukalar yo'q bunaqa emas biz turkiston tarafdorimiz hammamiz turkiy xalqmiz biz turkistonni qurmoqchimiz nafaqat siz qoraqalpog'istonda ajralib chiqish butun turk jumhuriyatlarini birlashtirib yagona ittifoq turkiston ittifoqini tuzmoqchimiz mayli biz turkiston ittifoqini tuzaylik sizlar ham bir avtonom davlat sifatida avtonom respublika sifatida jumhuriyat sifatida turkiston ittifoqiga kiringlar degan taklif qidi yo'q biz illoki o'risnikini yalaymiz deyaptida bular endi bularni qilayotgan ishi to'g'ri lekin bularni orqasida kuch bormi bularni orqasida qoraqalpog'istonda siyosiy bir nima bormi yo'q nima bor u yerdagi xalqning mavjud mavjud o'zbekiston hokimiyati a qoraqalpog'istondagi hokimiyatdan anamzadaligi bor nima bor ishsizlik bor nima bor yo'qsizlik bor nima bor adolatsizlik bor nima bor ijtimoiy hokimiyat e, bilan muammo bor xalqning butun o'zbekistonning muammosi bor mavjud hokimiyat bilan o'sha muammo endi separatizm uchun xizmat qilishi mumkinmi mü? ya'ni go'yoki nima e, e, buni o'shanday istifoda qilib odamlarni gaz olib keltirib beramiz ish topib beramiz sizlarga biz e, toshkentdan o'sha e, talab qilsak o'shanaqa radikal chiqishlar qilsak toshkent bizga e'tibor beradi va sizlarni ish bilan kuch bilan moliya yordam bilan boshqa narsalar bilan sotsial nimalar e, bilan ta'minlaydi sizlarga erkinlik qanaqa moddiy nimalar yaratib beradi deb odamlarni aldab keyin maydonlarga chiqarib maydonga chiqqandan keyin esa siyosiy shiorlar separatizm shiorlarini aytib odamlarni aldash ehtimoli bor bularni xalq bundan bexabar bo'lishi mumkin hech qanaqa Ee, dini e, bir e, e, mazhab boshqaligi yo'q bitta mazhabda bu yani, yikil, türü, İkinci, bir ijtimoiy ijtimoiyyai insonlarni nimaga keltiruvchi ikkinchi irqiy bir boshqa millat emasmiz bitta millatmiz turkiy xalqmiz uning uchun bizni falonchi millat ezibyuboryapti degan narsani ham ayta olmaydi u ham yo'q zulm bo'layotgan bo'lsa go'yoki <laughs> faqat qoraqalpog'istonda zulm bo'lyapti o'zbekistonni boshqa yog'i dubay bo'lib ketgan odamlar o'n ming dollardan maosh olyapti qoraqalpog'istonda yuz dollar beryapti maosh deb ayta oladimi yo'q u ham yo'q nimani ko'rsata oladi separatizm uchun xalqni aldashi mumkin bular sodda qoraqalpoq xalqini o'sha yerda o'ttiz foiz hozir qoraqalpoq xalqi qolgan o'sha yerdagi o'ttiz foiz aholini aldab manaqa janjal chiqartirib bu narsa hech narsaga olib kelmaydi videolarimda aytdim ularni o'ziga ham aytdim men ularning e, foydalanadigan e, kanallari bor e, internet tarmoqlarida o'shalarga ham men aytdim hech narsaga erisha olmaysizlar chegara yo'q chunki rossiyaning abxaziyani oseтiyani nimani e, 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 ukrainani nima qilishdi işte, chegara bor chegaradan harbiy kuchlar bilan yashirin yo'l bilan yordam jo'natyapti harbiy ijtimoiy boshqa siyosiy yo'llardan o'sha kirib boryapti rossiyani o'shani bilan amalga oshiradi принистров esa sovet paytida bo'lgan voqea sovet ittifoqining yagona chegarasini ichida edi u paytda u keyin bo'lgani yo'q bu voqea hali sovet ittifoqi tarqamasdan turib o'sha yerda sovet armiyasini kuchlari bor edi o'sha kuchlar rossiya armiyasiga aylandi o'sha yerda qolib ketdi bu amalga oshmaydi bu real emas bu senlarni narsalaring dedim ammo afsuski bular bu o'yinni o'ynamoqchi besh olti so'm pul ishlayaptimi bilmayman jirinovskiy mirinovskiyga o'xshaganlar pul beradi undan tashqari endi tashqaridanku kü, har qanaqa kuch bizni ichimizdagi ig'voni chiqara oladimi bunga tashqaridan kuch rossiya bo'lsin boshqa yerlar bo'lsin chiqara oladimi yo'q qachonki ichimizda bunga yordam beruvchi kuchlar bo'lmasa yordam beruvchi kuchlar kimlar deb hisoblaysiz degan savolga shu yordam kuchlar klan o'zimizni klan mavjud mirziyoyevning yoki bo'lmasa agar bizda demokratiya bo'lsa mana bu samarbejon urganiga o'xshagan odamlar kelib hokimiyatda demokratiya beradigan bo'lsa erkinlik bo'ladigan bo'lsa mana bizda separatizm bo'ladi ukrainaga o'xshab qolamiz gruziyaga o'xshab qolamiz mana o'sha ukraina gruziya g'arbdan dunyodan yordam olib demokrat bo'lamiz deb davlatni bo'libyubordi bizga mana qoraqalpoqda bo'linamiz deyapti uning uchun kerak emas bizga demokratiya demokratya kerak emas hozirgi mavjud abtokratiya diktatura davom etishi kerak u bo'lmaydigan bo'lsa o'sha bo'lmay qoladi ishimiz deyish uchun asos yaratish uchun bunaqa chiqishlarni klanni o'zi dxx orqali amalga oshiryapti indamayapti bu ikki ming o'n beshinchi yildan beri ochiqchasiga rossiya maxfiy xizmatlari bilan ochiqchasiga moskvada hamma hammani biladi kim kimlar bilan aloqa qilyapti o'sha qoraqalpog'istonning sobiq ya'ni respublika avtonom bo'lsa ham respublika bir mmiyosidagi rahbar bo'lgan bu, odamlar bular bularni o'zbekiston e, nima qilib yurganligini bilmaydimi o'sha rossiyada biladi nimaga indamadi karimov ham indamadi bularga mirziyoyev ham indamadi qa indamayapti bularga agar moskvada rossiyada bironta o'zbek demokrat bo'lib qolsa inson huquqlari demokratiya uchun demokrati, kurashib qolsa bir ushlab olib kelishadi bir o'g'irlab olib kelishadi o'zbekistonga yoki bo'lmasa bir pastni o'zida provokatsiya qilib rossiyani o'zida qamatib yuboradi mana meni ukamni qamatib o'ldirib yuborishdiku eshshaklar hayvonlar bular mana <tills> bu ikkitasi aka ukalarga nimaga tegmadi chunki bular o'zi dhkni o'zi oldiga mekani o'zi bularni biladi kimni odami ekanligini rossiyani fb ekanligini bular ular uchun nima ekanligini biladi kerak paytda ishlatamiz biz ham biz ham o'zbekiston uchun kerakli odamlar bular deb shu paytgagacha bularga tegmadi bular o'g'irlab ham olib kelmadi bular faoliyatiga rossiya chek ham qo'ymadi bular maxsus kutib turilgan ya'ni mina замедленний deydi-ku, o'shaning uchun har <laughs> ehtimolga qarshi ishlatilishi uchun saqlab qo'yilgan bunaqa kuchlar <laughs> bular <laughs> bular <laughs> ichkaridan o'zbekistonning kolona tarafidan ham rossiya bilan birgalikda kelishuv asosida boshqarilayotgan kuchlardir kuch deganda qaraqadir kuch emas 10 ta odam qoraqalpog'istonni men juda qattiq kuzatib kelaman o'zim o'sha yoqda uylanganman o'sha yoqda odamiman men ham o'sha surginda ota bobom o'sha yerda yashagan meni to oltmishinchi yillargacha o'sha qoraqalpog'iston nonini egan ota bobom davlat dushmani kommunizm dushmani sssr dushmani deb surgun qilgan nimaga sibiriyaga surgun qilgan keyin oxiri qoraqalpog'istonga kelib yashashga us kelib yashashga ruxsat bergan biz bularnik bilamiz o'sha yerda hech qanaqa ayrimchilik maayrimchilik yo'q bu millatda bu qoraqalpoq degan narsa bir marsdan kelgan yupiterdan kelgan aholi emas o'zimizning bir parchamizdir uning uchun u yerda bir zamin yo'q ammo buni klan o'zi tashkil qiladi yani, xuddi men videoni ko'ryapman buni tashkil qiladi bunaqa ko'z yumadim bunga hech işte narsa qilmaydi ammo e, xo'ja ko'rsinga bularga zulm qilinayotganday urilayotganday kgb podvaliga olib kirilib urayotganday bularga zulm o'tkazilyapti separatizmga bularni reklama qilish uchun nima kerak bo'lsa xalqaro tashkilotlar bularga ega chiqib inson huquqlari tashkilotlari mana bunaqa demokratiya talab qilayotgan odamlarga nisbatan bunday bo'ldi bunday bo'ldi deb gap so'z qilishni dhkni o'zi tashkil qiladi maxsus tashkil qiladi bularni har ehtimolga qarshi tanilgan odamga aylantirib o'shada ushlab turadi moskvadami qoraqalpog'istondami e, unaqa besh o'nta odam ushlab turadi ishlagan istagan paytda demokratiya bo'lib ketsa bo'lmaydi bo'lishi mumkinmi mü? biz uning uchun aytyapmiz bu tuzumni ag'daramiz kuch bilan ag'darishdan boshqa hech ilojimiz yo'q chunki bular na e, e, milliy g'oyaga na turkiston g'oyasiga na adolatga na haqqa na huquqqa bo'ysunmaydi bular har doim provokator bo'lad bizni davlatchiligimizning kelajagi uchun turkiston kelajagi uchun juda katta zarba qo'yayotgan mina qo'yayotgan provokatorlar bo'lad ularni xalqni turkiston g'oyasini tushunib yetib biz nafaqat o'zbekistonni butun turkistonni birlashtirmoqchimiz degan g'oya bilan bu mavjud o'zbekistonni hokimiyatiga istifo qilishgacha E, e, mitinglar yo'li bilan demokratik haq huquq yo'li bilan kurashishimiz kerak buni ichida qoraqalpog'istonni ham u yerdagi ziyolilarni u yerdagi oydin e, insonlarni turkchi turkistonchi turon g'oyasiga e, nimasi bo'lgan qoraqalpog'lar ham unaqa ayi odamlar emas u tushungan bilgan millat nima ekanligini g'oya nima ekanligini tushunadigan yuzlarcha inson bor u yerda ham ziyoli yozuvchi shoirlar nimalar bor o'rozboy aka abdurahmonovga o'xshagan odamlar bor bu odamlar nima ekanligini biladi qoraqalpog'istonning boshqa bir irqdan boshqa bir millatdan emasligini yaxshi tushunadi bu odamlar o'ylaymanki meni eshitib turishibdi bu odamlar sha yerdagi bu provokatsiyaga qarshi o'z kuchini qo'yadi va turkiston g'oyasini ilgari ko'taradi o'sha qoraqalpog'iston hududlarida e, men o'ylaymanki tushunarli bo'ldi hammamizga biz klandan qutulmas ekanmiz na mirziyoyev tuzaladi na o'zbekiston tuzaladi na nə boshqa narsa tuzaladi endi mirziyoyevni men maznum qilib klanni qo'lidagi qo'g'irchoq qilib qo'yishga nima emasman chunki uni o'zi rozi bo'lganligi uchun boshida unga tushuntirildi bu o'yinga kelmagin bu o'yin oqibati yomon bo'ladi islom karimov qanaqa gum qilingan bo'lsa erta endi bular seni ham gum qilishga tayyor odamlar xalq tarafga o't xalq bilan bo'l biz davlat qutqaraylik dedik ammo mana uch yil to'rt yil o'tdiki bir qadam ham xalq tarafga yo'nalmadi bu odam o'shaning uchun biz oxir oqibat dedikki inqilob bo'lishga majbur majburdir inqilob yani ixtiyoriy emas shuning uchun meni bu e, masaladagi fikrim shu ikkinchi masala uni ham ozgina ikki daqiqa gapiraman e, mirziyoyevning kechagi e, majlisda o'tkazgan gapida o'zbekiston yigirma yetti yil ichida mana o'ttiz yil ichida talon taroj qilindi unday qilindi bunday qilindi juda ko'p muammolar yaratildi uni uch yilda tuzatishga e, imkonimiz yo'q ya'ni nima demoqchi men masalan e, marsdan keldim yupiterdan keldim kelib qarasam o'zbekistonni talab xonavayron qilib bo'lishgan ekan men mana endi tuzatolmayapman men deyaptimi endi bu odam yigirma yetti yilnik o'n to'rt yili bosh vazir bo'lgan odam yigirma yettiil o'ttiz yilning esa keyingi to'rt yil ichida prezident bo'lgan odam aybni qayerdan izdeyapti aybdor kim o'zbekiston siyosiy iqtisodiy masalalarni aybi kimda mendami aybi nimaga bu odam xalqni qulog'iga lomon cho'zmoqchi tan olish kerak biz 27 yetti yil istebdod tuzumi o'rnatdik xalq bizni kechirsin biz buni o'zgartiramiz karimov davri bu diktatura edi iqtisodiy tolon davri edi buni mahkama qilishga javobgarlardi o'zbekiston oliy mahkamalari oldida mahkama qilishga siyosiy baho berishga jinoiy ishlar uchun esa jinoiy javobgarlikka tortish uchun xalq nimasini o'tkazamiz desa unda boshqa gap edi bu ishni işte, tashkilotchisi bo'lganligi uchun hayotini texnikaga qo'yib bu ishda o'zi chiqib bu ishni gapirganligi uchun balkim uni qilgan jinoiymi siyosiymi iqtisodiymi E, gunohlarni balkim nima e, af etishmas emas yuvish uchun unga imkon bergan bo'lardik e, davlatimiz to'la shaklda islohot bo'lishi uchun to'la shaklda tuzumini o'zgartirish uchun e, prezidentlik boshqaruvidan xalq boshqaruviga parlament boshqaruviga o'tishi uchun zamin hozirlaydigan butun islohotlarni mana shu uch yil to'rt yilni ichida qilgan bo'lardik afsuski e, bu odam bunga ko'nmadi u karimovni otam dedi diktaturani otam dedi va davom etyapti o'shaning uchun ham o'zbekistonda hech narsa o'zgarmaydi bu odam lamon cho'zyapti o'zining qilgan o'n to'rt yillik bosh vazirlik aybini kimga qo'ymoqchi otini aytmayapti kim u bitta karimov qilgan bo'lsa aytish kerak diktator edi karimov bitta o'zi o'zbekistonni rasvo qildi deish kerak boshqa hech kim emas deish kerak hamma oppo deish kerak hamma top toza halol odam bitta karimov o'g'ri edi deish kerak ayta oladimi yo'q Buning uchun majlis o'tkazib lamon cho'zib xalqni avlash va nima emas. endi u o'tib ketdi u davr bunga hech kim ishonmaydi omon bo'lingar o'ylaymanki siyosiy nima qozond e, qattiq qaynaydi yaqinda saylovlar yaqinlashgan sayin o'zbekistondagi iqtisodiy siyosiy vaziyat chigarlashgan sayin aybdorlarni topish qanaqadir provokatsiyalar uyushtirish oldinda isomiy e, nima provokatsiya o'ylab e, topilardi yani endi separatizm provokatsiyasi uni asos negizi klanda yotibdi o'zbekiston ichkarisidadir tashqaridagilar faqat e, ular qanaqadir subyektiv ta'sir o'tkazish imkoni bor agar ichkarida haq huquq adolat tenglik demokratiya bo'lganida bu bunaqa bo'lmas edi omon bo'lingzlar barchaga sog'lik salomatlik tilayman